Ma'lumki, nasroniylarning katolik yo'nalishi yakka xudolikdan chiqib, ko'p xudolikni targ'ib etgan va bu bilan boshdan bosh yolg'on ustiga qurilgan din sanaladi. Uning asoschilaridan tortib, keyinchalik uni targ'ib etgan din peshvolari ham aslida qallob, odamlarning soddaligidan foydalanib boylik orttirishga ruju qo'ygan axloqi buzuq insonlar bo'lgan. Tarixda nafaqat musulmonlar, balki yakka xudolik asosiga qurilgan yahudiy, pravoslavlarni ham ayovsiz qirishda qonxo'r katoliklar o'chmas iz qoldirishgan. Birgina Andalusning tugatilishida sodir bo'lgan katoliklar tomonidan amalga oshirilgan vahshiyliklar so'zimizga isbot bo'la oladi. Katoliklarning rahnamolari bo'lmiş papalar, kardinal va boshqa ruhoniylar esa oddiy xalqni din orqali aldab, ularning hisobiga boyishni maqsad qilgan ochko'z qalloblar sifatida gavdalanadi. O'rta asrlarda Quddusni musulmonlar bilan talashib, uzoq yillar davomida nasroniylarni salb yurishlariga da'vat qilgan papalar oddiy xalq va ritsarlarga bu muqaddas urushda qatnashganlar jannatga tushishi, buning uchun odamlarga bor boyliklarini cherkov xarajatlari uchun topshirishga chaqirib keladilar. Sodda odamlar esa go'yoki jannatdan o'zlariga joyni naqd qilish uchun bor butlarini sotib cherkovga topshirganlar va salb yurishlarida qatnashish uchun yaqin sharqqa yo'l olganlar. Cherkov egalari esa bu odamlarni muqarrar o'limga kuzatar ekan, ulardan tushgan pullar evaziga shohona hayot kechirib kelganlar. Bu kabi qallobliklar qanchalik g'alati tuyulmasin, katolik ruhoniylari tomonidan bugungacha qo'llanilib kelinadi. Ha, men Rim papasiga qarshi chiqdim. Buning sababi shunday ediki, Vatikanga kelganimda men oltin shiftlarni ko'rdim. Keyin esa papa cherkov qashshoq bolalar haqida qayg'urishini aytdi. Bizdan pul so'ragandek qilib. Lekin jinursun, ana tillo shiftlarni sotib yubor va pullariga biror narsa qilsangchi. Futbol yulduzi Diego Maradona. Bugun esa biz sizlar bilan katolik cherkovining qallob namoyandalari orasida yaqin tarixda o'z nomini qoldirgan, ko'plab xristianlar uchun muruvvatli farishta sifatida tan olingan, aslida esa din niqobi ostida milliardlab dollarlarni o'zlashtirgan rohiba Tereza hayoti va faoliyatiga nazar solamiz. Tereza ona nomi bilan mashhur, asli ismi Agnes Gonje Bayanjil 1910 yil 26 avgustda Shimoliy Makedoniya poytaxti Skopyada tug'ilgan. Ota-onasi o'ziga to'q insonlar bo'lgani bois doim muhtojlarga yordam berib kelgan. Ota-onasining saxiyligi va bag'ri kengligini ko'rib ulg'aygan qizaloqqa muhtojlarga yordam berish yoqib qoladi. Agnes 12 yoshga to'lganida gazetalarning birida chop etilgan Hindistondagi missionerlar faoliyati haqidagi maqola diqqatini tortadi va u missionerlar safidan joy olishni maqsad qiladi. U 18 yoshida Parijga borib, u yerda Loret rohibalari suhbatidan o'tib, rohibalik ordenini olishga muvaffaq bo'ladi. Parijdan so'ng u Irlandiyaga yo'l oladi va u yerda ingliz tilini o'rganadi. Sababi Hindiston o'sha vaqtlarda Britaniya qarami ostida edi. Bir necha oylardan so'ng kelajakda Agnesning ikkinchi uyiga aylangan Hindiston sharqidagi Kalkutta shahriga joylashadi. 21 yoshga to'lganida esa Britaniyaning mustamlakachiligi davrida o'zining g'amxo'rligi bilan tanilgan rohiba sharafiga o'z ismini Terezaga o'zgartiradi. Tarixni yaxshi bilmagan ko'plab g'ayridinlar Terezani osmondan yerga tushgan farishta singari ta'riflaydilar. Shu bilan birga rohiba hayotining qora tomonlarini ko'pchilik allaqachon bilib bo'lgan. Keling, bugungi ko'rsatuvimizda Tereza ona hayotining aynan mana shu qora tomonini ko'rib chiqsak. 1994 yilda Jahannamdan chiqqan farishta hujjatli filmi efir yuzini ko'rdi. Filmda ilk bor Terezaning faoliyati bilan bog'liq tanqidiy faktlar tilga olingan bo'lib, ushbu film Tereza onaning qo'lida xizmat qilgan volontyorlardan biri tomonidan tayyorlangan edi. Shu bois filmda keltirilgan faktlar haqiqatga yaqin ekanligi ko'pchilikda shubha uyg'otmadi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, rohiba tashkil etgan og'ir xasta bo'lgan nochorlar uchun tashkil etilgan g'amxo'rlik uylarida hatto yashab ketishga umidi bo'lgan bemorlarga ham kerakli muolajalar ko'rsatilmagan. Kambag'allarning o'z taqdirlarini qabul qilishlari va Iso Masihning ehtiroslaridan azob chekishlarini ko'rishning ham go'zal jihatlari bor. Dunyo bu azoblardan faqat foyda ko'radi. Bemorlarga hatto og'riqni qoldiruvchi dorilar ham berilmagan. Saraton bilan kasal bo'lgan bemorlarga esa azobli og'riqlarini qoldirish uchun aspirin berish bilan cheklanilgan, ammo u ham har doim berilavermagan. Bir so'z bilan aytganda bemorlar
aspirin va boshqa arzon dori vositalari bilan davolangan. Tomchilab ignadan yuborilgan dorilar hammaga ham yetarli bo'lmagan. Ularning ignalari esa vaqt kamligi bahonasi bilan shunchaki sovuq suvda chayilib, qayta-qayta ishlatilgan. Bunday antisanitariya holatlaridan so'ng tabiiyki kasalliklarning bir bemordan boshqa bemorlarga yuqishiga xizmat qilgan. Ko'p hollarda bir kasallik bilan kelgan bemor vaqt o'tib shifo topish o'rniga qo'shimcha bir nechta yangi kasalliklar orttirib olgan. Yoki oddiy antibiotiklar yordamida davolash imkoni bo'lgan kasalliklarga noto'g'ri muolajalar qilingani bois ish bemorni operatsiya qilishgacha borgan. Eng yomoni, Tereza bemorlar uchun har qanday og'riqni qoldiruvchi dorilarni qo'llashni qat'iyan man etgan edi. U buni Iso Masih singari qiynalgan kambag'allar og'riqni his qilishlari orqali o'z ulushlarini olishadi. Azoblanish esa Xudoning o'z bandasini o'pishi bilan tengdir deya izohlar edi. Shu bois ko'plab bemorlar kasallikning o'zidan ko'ra kuchli og'riqli shokdan vafot etar edi. Tereza ona insoniyatni qutqarish deganda kasallarni davolashdan ko'ra ularni azob-uqubatdan qutulib yaxshiroq dunyoga o'tishlari uchun katolik e'tiqodiga amal qilishga chaqirishni tushunar edi. Shu tariqa rohiba ko'plab insonlarni katolik diniga amal qilish orqali tuzalib ketishlariga ishontiradi. Agar mabodo bemor shifo topib, sog'ayib ketsa, Tereza barchaga uni katolik diniga bo'lgan e'tiqod va shaxsan Iso Masih qutqarib qolganini aytar edi. Agar bemor o'lsa, bu haqda shunchaki sukut saqlanardi. Terezaning o'zi kasal bo'lganida hech qachon og'riq qoldiruvchi yoki boshqa samarali dorilardan foydalanishni kanda qilmagan. Qiziqarli faktlardan biri shuki, rohiba kasal bo'lganida hech qachon o'zining shifoxonalarida yotmagan. Aksincha, shaxsiy samolyotida Kaliforniyaga uchib, u yerdagi qimmat klinikalarning birida davolangan. Sayohati chog'ida hamisha eng qimmat apartamentlarga joylashgan. O'zi esa boshqalardan ajralmay, sodda hayot kechirishni muntazam nasihat qilib kelgan. Garchi o'zi hashamatni yaxshi ko'rsa-da, qashshoqlikni tom ma'noda madaniyat darajasiga ko'targan edi. Bayonotlarining birida u Pittsburghdagi St. Francis klinikasida ko'zlaridagi kataraktani olish uchun kerak bo'lgan 6,5 ming dollarga ega emasligini ta'kidlagan edi. Biroq bir yil o'tmay, Nyu-Yorkdagi tibbiyot markazida u ko'zlarini yanada qimmatroqqa operatsiya qildiradi. Yuragini davolash bo'yicha amalga oshirilgan operatsiyalar chog'ida ham Iso Masih singari azob chekishni o'ziga ep ko'rmagan Tereza hech qachon og'riqni qoldiruvchi dorilarni qabul qilishni rad etmagan. Umrining so'nggi oylarini esa qimmatbaho zamonaviy tibbiyot uskunalar bilan to'ldirilgan xonada o'tkazadi. Bu sirli ayolda hali ko'p qarama-qarshiliklar bor edi. Masalan, Tereza ona har doim abort va kontratsepsiya vositalariga qarshi bo'lgan, ammo bu narsalar u uchun foydali bo'lganda o'z qarashlarini tez unutib yuborar edi. Keling, Irlandiyani qattiq sevuvchi Bibi Maryamga va'da beraylik. Biz bu mamlakatda hech qachon abort va kontratsepsiya vositalariga yo'l qo'ymaymiz. Shuningdek, rohiba butun dunyo bo'ylab oilalar o'rtasidagi ajrashishlarni taqiqlash lozimligini ta'kidlash barobarida o'z dugonasi Malika Diananing eri Shahzoda Charles bilan kelisha olmay ajrashish niyatini bildirganida, Tereza agar oilada muhabbat yo'qolgan bo'lsa, demak ajrashish lozim deya Malikaning qarorini qo'llab-quvvatlaydi. Bundan tashqari Tereza jinoyat olamining ko'plab yetakchilari bilan yaxshi aloqa o'rnatgan edi. Uning asosiy moliyaviy homiylari oddiy xalq hisobiga kun ko'ruvchi qalloblar, siyosatchilar va diktatorlardan iborat edi. Shu bois unga beriladigan ehson pullari qayerdan va qanday kelishi uni aslo qiziqtirmagan. Misol uchun 1981-yilda Terezona diktator otasining o'limidan so'ng hukumatni o'z qo'liga olgan Jean-Claude Duvalier boshqaruvidagi dunyoning eng qashshoq mamlakatlaridan biri Gaitiga tashrif buyuradi. Bu mamlakatda odatga ko'ra korrupsiya, siyosiy qotilliklar, turli xildagi kasalliklar va erta o'lim holatlari gullab yashnagan edi. Ammo diktator tomonidan berilgan 1,5 million dollar miqdoridagi xayriyani qo'lga kiritgach, rohiba dunyoning hech bir yerida Gaiti singari siyosatchilar va oddiy kambag'allar o'rtasidagi yaqin munosabatlarni ko'rmadim deya e'tirof etadi. Yana bir qiziq holat, amerikalik biznesmen Charles Keating juda ayyorlik bilan o'z hissadorlarining pullarini o'zlashtirib oladi. Bu 252 million dollar miqdoridagi katta pul mablag'lari edi. Ushbu mablag'lar hisobidan Keating Terezaga million dollardan ko'proq pulni xayriya qiladi.
Kitning qo'lga olinib, qamoq jazosiga hukm qilinganda esa, Tereza shaxsan o'zi prokurorga xat yozib, qallob biznesmenni afv etishni iltimos qiladi. Uning bu iltimosiga prokuror o'g'irlangan pullarni egalariga qaytarishni taklif qiladi. Biroq bu taklifdan so'ng ushbu muloqotga shu yerning o'zida nuqta qo'yiladi. Ma'lumki, Hindistonda tabiiy ofatlar tez-tez uchrab turadi va unda minglab odamlar jabr ko'rib keladilar. Tereza ona har doim ularning haqlariga duo qilar va bunga boshqalarni ham da'vat qilar edi. Ammo rohiba hech qachon tabiiy ofat jabrdiydalariga moddiy yordam bermagan. Tereza Kalkuttadagi markazlari orqali har kuni minglab uysizlarga yegulik tarqatishini muntazam ta'kidlab kelgan. Ammo rohibaning faoliyati yuzasidan tekshiruv o'tkazgan hindistonlik shifokor Arup Chatterjee tomonidan aniqlangan faktlarga ko'ra, Tereza tomonidan tashkil etilgan oshxonalarning soni bor yo'g'i 3 tani tashkil etgan va bu oshxonalar bir kunda ko'pi bilan 100 kishini yegulik bilan ta'minlay olgan xolos. Boz ustiga quruq suvdan iborat chorvalarni maxsus kartochkalarga ega muhtojlargina olishgan xolos. Bu kartochkalar faqat xristianlarga berilgan. Xayriya mablag'lari hisobiga 5000 nafar bolalar uchun maktablar tashkil etildi degan xabarlari ham aslida yolg'on edi. Rohiba jamg'armasi hisobida faqat birgina maktab bo'lib, unda bir necha yuz nafar bolalar tahsil olgan xolos. Terezaning jamg'armasi uchun sovg'a qilingan tibbiy yordam mashinalari aslida ko'chadagi yetim bolalarni olib, mehribonlik uylariga joylashtirishga mo'ljallangan bo'lishiga qaramay, bu mashinalar faqatgina rohibalarni shahar bo'ylab harakatlanishlari uchungina xizmat qilgan. Shuningdek, rohibaning mehribonlik uylaridagi bolalarni sotib yuborgani haqida hujjatlar aniqlangan. Biroq Terezaning yuqoridagi tanishlari orqali bu masalani tez orada yopib yuborishadi. 1984-yilda Hindistonning Bihapal shahrida joylashgan AQShning Union Carbide kompaniyasiga qarashli kimyo zavodidagi 60 ming litr sig'imdagi zaharli chiqindilar to'ldirilgan sisternada portlash yuz beradi. Chernobil fojiasiga qiyoslanadigan portlash natijasida 600 ming aholi jabrlanadi. Voqea joyiga yetib kelgan Tereza ona shahar aholisiga bu Xudoning sizlarga bergan jazosidir. Shu bois duo qilib barchasiga ko'nikish kerakligini ta'kidlaydi. Bu kabi chiqishlari orqali aholining AQSh kompaniyasiga nisbatan norozilik namoyishlarini to'xtatishga muvaffaq bo'ladi. Union Carbide kompaniyasi bir necha yil o'tibgina fojia qurbonlarining oila a'zolariga yarim milliard dollarga yaqin tovon puli to'lab beradi. Shu bilan birga kompaniyaning hech bir rahbari jinoiy javobgarlikka tortilmaydi. Faqatgina kompaniya tizimidagi 7 nafar mahalliy hindularga nisbatan jinoiy ish ochiladi. Terezaning fondi esa kompaniya va aholi o'rtasida vositachilik qilgani bois bir necha million dollarlik mo'may daromadga ega bo'ladi. 1993-yil Hindistonning Latur viloyatida sodir bo'lgan zilzila oqibatida 8 ming kishi halok bo'ladi. 5 million aholi boshpanasidan ayrilib, ko'chada qolib ketadi. Jabrlanganlarga yangi uy-joylar turli kompaniyalar tomonidan qurib berilishiga qaramay, Tereza bu qurilish ortida go'yoki uning fondi turgandek targ'ibot ishlarini olib boradi. Zilzila qurbonlari uchun Tereza fondiga katta miqdordagi xayriya pullari kelib tushishiga qaramay, amalda esa uning fondi jabrlanuvchilar uchun 1 sent ham sarflamagan. Dunyo xristianlari muqaddas ayol sifatida ko'radigan Tereza muhtojlarga yordam ko'rsatish o'rniga ularga qiyinchilik va azob chekishlari orqali gunohlaridan soqit bo'lishlarini o'qitirib kelar edi. Ko'pchilikni qiziqtirgan yana bir savol, shuncha mablag'larni Tereza qayerga berkitganligida edi. Zero dunyoning turli burchaklaridan muntazam kelib tushgan xayriya pullarining miqdori o'z davri uchun kosmik summalarni tashkil etar edi. Tereza fondi hisobidagi mablag'lar evaziga rohibaga qarashli ayanchli holatdagi shifo markazlari o'rniga bemalol zamonaviy jihozlarga ega katta klinikalarni barpo qilish mumkin edi. Jurnalistlarning fond pullari qayerga ketayotganligi haqidagi savollarga esa Tereza ularga bunday savollarni bergandan ko'ra Xudo bilan muloqot qilishni maslahat berar edi. Faoliyati chuqur tahlil qilinar ekan, rohiba Tereza umrini muhtojlarga yordam beruvchi xudojo inson sifatida emas, shunchaki nafsi to'ymagan oddiy inson sifatida gavdalanadi. Din esa tarixda o'tgan boshqa mashhur katolik ruhoniylari singari Tereza uchun shunchaki odamlarni aldab, pul ishlash uchun xizmat qilgan vosita bo'lgan xolos. O'limidan so'ng 2007-yilda aniqlangan, kundaligida yozib qoldirilgan xudo borligiga shubha qiluvchi ayrim jumlalari esa Tereza uchun din aslida shunchaki niqob bo'lganidan dalolat beradi.
Men o'zimni yo'qolgandek his qilyapman. Robbim meni sevmaydi. Xudo xudo bo'lmasligi mumkin. Balki u mavjud emasdir. Videoga like bosib, kommentariyalarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang va albatta kanalimizga a'zo bo'ling.